Bu yerda biza kim qabrdan oxirgi bo'lib chiqsa yutadi. Challenge'ni olamiz. Bu bizada 3 ta qabr bor va har bir qabrga bittadan ishtirokchi kiradi. Maqsad esa qabrdan oxirgi bo'lib chiqish. Bunaqa qabrda yotish shunday oson u. Kerak bo'lsa men bir hafta yotaman deyishingiz mumkin. Lekin biz bunga qarshi narsa olib qo'yganmiz. Ya'ni bizda 24 xil sirli narsalar bor. Biz har bir raundda xohlagan sonimizni tanlaymiz. Masalan, men 10 son tanladim. Va menga ilon tushishi mumkin. Va biz shunaqa noodatiy narsalarga chidab qabrning ichida yotishimiz kerak bo'ladi. Va kim oxirgi bo'lib mana shu qabrdan chiqsa, o'sha 10 million so'm qo'lga kiritadi. Va birinchi bo'lib mana shu qabrdan qochib chiqqan qo'rqoqni esa biz mana shu o'rmonga tashlab ketamiz. O'ylashim bo'yicha qoidalarni to'liq tushundinglar. Ana endi bu videoni ham boshlasak bo'ladi. Do'stlar, hozir biz 1 900 000 obunachiga erishamiz. Ol ekrandan va wow! Va nihoyat o'rtoqlar, Omonxon YouTube kanalida 1 900 000 obunachi bor. Va endi navbat 2 million obunachiga erishishga va 3 ta qoldi. Bittagina qoldi va Oh! Uf, do'stlar, men 2 million obunachiga erishishim uchun aynan sizni obunangiz yetishmayapti. Shuning uchun ham hoziroq obuna bo'lib qo'ying. Chunki sizlar Omonxon YouTube kanaliga obuna bo'lish bilan mendan mana shu 6 ta sovg'a yutasizlar. Bularning ichida 2 ta yepingi sumka, 2 ta Honor'dan naushniklar va 2 ta yepingi telefon. Lekin bularni yutib olishning atigi 3 tagina sharti bor, tez tushuntirib o'taman. Birinchi sharti Omonxon YouTube kanaliga hoziroq obuna bo'ling. Ikkinchi sharti kommentariyaga telefon Honor bo'lgani uchun albatta Honor deb yozib qoldiring. Va uchinchi shartimiz Telegram kanalimizga obuna bo'ling. Chunki konkurs o'zi Telegram kanalida bo'ladi. Telegram kanalida esa men kommentariyda qoldirgan bo'laman. Yakshanba kundan boshlab Telegram kanalimda konkurs boshlanadi. Va bu sovg'alar birin-ketin sizlarga topshiriladi. Va ana endi bo'lmasam sizlar mendan so'ragan yana bir ekstremal challenge'ni boshlaymiz. Va ana endi bo'lmasam navbat mana shu energiyaga boy videoni boshlashga. Va bu videoda Boburello, Maqsudjon va Umid Sariq qatnashadi. Va tabiiyki men ham. Va hamma bo'lmasa o'rtoqlar videoni cho'zmaymiz. Bu videoda kim boshlovchiligini aniqlab olamiz. Ya'ni biz hozir birin-ketin mana shu challengedan qog'ozlarni olamiz. Agarda kimga hakam degan yoziq tushsa, o'sha mana shu videoni hakami bo'ladi. Va qolganlar esa mana shu qabrlarga tushib qiynaladi o'rtoqlar. Va hamma bo'lmasa birin-ketin tanlaymiz. Va birinchi bo'lib Boburello tanlaydi. Hakam bo'lishni real xohlayapman, chunki qabrga yotib, qo'rqib, qiynaldim kelmayapti. Hamma shunaqa bo'lgisi kelyapti hozir. Qog'ozni oxirida hammamiz birga ochamiz. Va men ham mana shu qog'oz tanladim. Va ana endi Maqsud. Va men hakam tushishni xohlayapman, chunki o'tgan safar meni Omoniki juda ham qattiq qiynagan edi. Oldim mana. Umid oxirgi qolgan. Menga esa просто qolgani va bu hakam. Xo'p, qani ochchi bo'lmasa Umid va Umidga tushgan bu qabr. Demak, Umid hozir qabrga kiradi va ana endi bo'lmasam men ochaman. Iltimos, o'tgan safar hakam tushib mazza qildim. Bu safar ham hakam tushsa просто mazasini qochiraman hammasini. Va menga hakam Menga ham qabr tushdi va ana endi mana qabrga kirar ekanman. 1 million beraman. Kimda hakam qog'oz bo'lsa, almashtiramizmi? Menda bo'lsa o'ylab ko'raman. Va hamma Boburello iltimos hakam tushsin, chunki hakamman sota olaman. Va Boburelloga Qabr! Demak, voy Hakam tushdi, hakam. O'rtoqlar, menga hakam tushdi. O'tgan safargi qiynalganlarim haligacha esimda, shunaqa achchiq ketchuplar to'kilgani. Shuning uchun